Kamroq cheking. Tarmoqlarda go'yo tamaki chekuvchilar virus yuqtirish ehtimoli kamroq va ushbu davrni osongina o'tkazib yuborishi haqida asosiy xabarlar tarqadi. Ammo ushbu xabar mutlaqo asossizdir. Hammaga ma'lumki, chekuvchilarning o'pkalari shu qadar zaifki, virus ushbu muayyan a'zoga ta'sir ko'rsatmasdan qolmaydi. Bundan kelib chiqadiki, chekish kasallikni osonroq o'tkazishga yordam beradi degan gapda hech qanday mantiq yo'q. Dezinfeksiya, kasallarni nazorat qilish va profilaktika markazlarining ma'lumotlariga ko'ra, virus yuqtirilgan narsalarga tegish virus tarqalishining sababchisi bo'lib sanalmaydi. Lekin odamlar tez-tez tegadigan ashyolarning tashqi qismlari dezinfeksiyalash Sog'liqni saqlash vazirligi xodimlari tomonidan qat'iyan tavsiya qilinadi. Shuni ham yodda tutingki, virus 22 darajali haroratda 5 kungacha yashashi mumkin. U ko'proq plastik va metallda yaxshi saqlanadi. Shuning uchun eshik tutqichlari va tez-tez tegiladigan narsalarning tashqi qismini dezinfeksiyalang. Dr. K Salomatlik markazi bugun sizlarga eng foydali ma'lumotlarni taqdim etadi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish. Azizlar, eslatib o'tishim lozim, albatta video sizlarga ma'qul keladigan bo'lsa, like bosing va albatta bizga obuna bo'ling. Bizning kanalda sizlar ko'p kerakli va foydali maslahatlarga ega bo'lishingiz tayin. Oldindan rahmat. Ana endi boshladik. Telefonni dezinfeksiyalash. Qo'l telefoni yoki tez-tez ushlaydigan gadjetlarni dezinfeksiya qilish kerak. Antiseptik bilan bir necha marta sepsangiz yetarli yoki oddiygina dezinfeksiya salfetkalardan foydalansangiz ham bo'ladi. Eshitish vositasidan foydalaning. Biz qo'l telefonlarini kundalik hayotimizda tez-tez qo'llaganimiz sababli ba'zida qurilmani iflos qo'llar bilan olib keyin esa uni yuzimizga tutamiz. Bunday vaziyatlarda eshitish vositalaridan foydalanish ayni muddao sanaladi va virus xavfidan sizni asraydi. Banya yordam bermaydi. Laboratoriya tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, ushbu virus 22 daraja atrofida yaxshi yashaydi. 38 va undan yuqori bo'lgan darajada ular o'z faoliyatini to'xtatadi va o'ladi. Agar virus allaqachon tanaga joylashib olgan bo'lsa, u holda har qanday issiq haroratda ham yashab ketish ehtimoli mavjud. Agarda siz sog'lom bo'lsangiz, hammom olish immunitetingizni mustahkamlashga yordam beradi. Shaharlardagi o'yin maydonchalariga qo'yilgan taqiqlarga qaramay biz bolalarimiz bilan yurgan onalarni uchratishimiz mumkin. Sog'liqni saqlash vazirligining tavsiyalariga rioya qilmasliklar bizning ko'nglimizni ranjitadi. Agar har bir ona bolalari bilan o'yin maydonchalariga chiqishni davom ettirsa, u holda virus ilg'ab bo'lmas darajada tez tarqaladi. Shuning uchun qoidalarga rioya qilishingizni iltimos qilib qolamiz. Chap qo'lni ishlating. Agar sizda eshitish qurilmasi bo'lmasa yoki biror bir sababga ko'ra uni ishlatish siz uchun qulay bo'lmasa, qo'l telefonini chap qo'lingiz bilan tuting. Ko'plab vazifalarni o'ng qo'lda bajarganligingiz sababli bunday holatlarda chap qo'lni ishlatish maqsadga muvofiq bo'ladi. Agar siz chapaqay bo'lsangiz, unda o'ng qo'lingizdan foydalanishni odat qiling. Burningizni sovun bilan yuvmang. Burun va ko'zlarni shilliq sovun bilan yuvmang. Ushbu holatda membranalar haddan tashqari quriydi va ularni virus ta'siriga qarshi kuchsizroq holga keltiradi. Qo'l berib so'rashmaslik. Albatta, keyingi maslahatimiz qo'l berib so'rashmaslik haqida. Hozirgi kunda bunday ko'rinish uslubi ko'plab davlatlarda odatiy tarzga aylangan. Ko'pgina shifokorlar bu odatdan nafaqat pandemiya paytida, balki bu salomlashish uslubidan butunlay voz kechishni maslahat berishadi. Hammamizga ma'lumki, bizning qo'llarimizda juda ko'p miqdordagi mikroblar mavjud. Ularni so'rashish orqali tarqatishdan esa ma'no yo'q.
Sizga niqob kerak emas. Niqob test singaridir va siz uchun keraksiz hisoblanadi. Ushbu virusning molekulalari juda kichik bo'lib, niqob himoya vazifasini o'ta olmaydi. Agar siz ushbu xastalikka chalingan bo'lsangiz, sizdagi kuchli yo'tal vaqtida virusni uzoq masofaga tarqalishini oldini olishga xizmat qiladi. Masalan, siz jamoat transportida foydalangan paytingizda yoki samolyotda uchgan vaqtingizda kasallanmagan insonlarning niqob taqib yurishi ziyon keltiradi. Zeroki niqob virusni ko'paytirish uchun ideal muhit yaratadi. Agar siz xasta bo'lmasangiz, niqob taqishni hech hojati yo'q. Uni taqqan paytingiz esa kamida har 2 soatda yangilang. Respiratordan foydalaning. Agar inson virusni yuqtirgan bo'lsa-da, kasallik asimptomik holatida niqob ham hech qanday yordam bera olmaydi. Agar bemor yo'talmasa, aksirmasa, bu holda atrof muhitdagi insonlarga yuqtirish ehtimoli juda oz. Shunga qaramay, hozirgi kunda barcha xizmat xodimlaridan niqob kiyishlari talab etiladi. Oxir-oqibat hech kim o'rinsiz vaqtda aksirmaslikka kafolat bera olmaydi. Hozir biz aytib o'tganimizdek, niqob taqib yurish sog'liq uchun unchalik naf keltirmasligi sababli uni respiratorga almashtirishingizni maslahat beramiz. U haqiqatan ham sizni virusdan himoya qilishi mumkin. Stress holatidan saqlaning. Bunday holatlardan sevimli film yoki yaxshi badiiy hamda hadis kitoblar o'qish bilan mashg'ul bo'ling. Axir karantin tugashi bilan siz bunga vaqt topa olmaysiz. Ma'lumotni to'g'riligini tekshiring. Bugungi kunda internet tufayli har qanday ma'lumotlar yetarlicha tez tarqaladi, ammo bu tarqalayotgan ma'lumotlarning oldidagi javobgarligini xabar tarqatuvchi insonlar his qilishmaydi. Shu sababdan blogerlarga va vijdonsiz jurnalistlarga ishonish kerak emas. Faqatgina Dunyo sog'liqni saqlash tashkilotining rasmiy ma'lumotlariga ishonishingiz kerak. Ushbu video roligimiz ham sizning qulayligingiz uchun, zero ushbu soddalashtirilgan ma'lumotlar to'plami sizga manzur bo'ladi degan umiddamiz. Immunitetni mustahkamlang. Ma'lumki ushbu virusni davolash mumkin emas, ammo shunga qaramay odamlarning aksariyati tuzalmoqda va barchasi ushbu kasallikka qarshi tura oladigan immunitet tufayli. Immunitetingizni qanchalik yuqori bo'lsa, siz kasalliklarga shuncha kam duchor bo'lasiz va tezroq tiklanasiz. Shuning uchun endi immunitetni mustahkamlash uchun sizga ma'lum bo'lgan barcha usullarni qo'llash vaqti keldi. To'g'ri ovqatlaning. Inson o'zini yaxshi qilishining eng asosiy omillaridan biri bu to'g'ri ovqatlanishdir. Shuning uchun siz albatta vitaminlarga boy taomlarni iste'mol qilishingiz juda muhim sanaladi. Ayniqsa bahor, gipovitaminozning davri paytida. Agar siz o'zingizda zaiflik, vitamin yetishmasligi va boshqa noqulayliklarni sezsangiz, unda darhol o'z shifokoringizga murojaat qiling. U sizni organizmingizga yetishmaydigan vitaminlar kompleksini yozib beradi. Faqatgina tanangiz to'liq jangovar holatda bo'lgandagina virus bilan yaxshi kurasha oladi. Keksalarga yordam bering. Hozirgi vaqtda har bir kishi ota-onasi va buvi-buvilariga g'amxo'rlik qilishi va ularni tashqariga chiqish undaydigan ishlardan ko'makchi bo'lishi zarur. Misol uchun zarur dori-darmonlar va xo'jalik zarur bo'lgan mahsulotlarni sotib olishda ham, boshqa vazifalarni bajarishda ham. Bu esa ularni virus xavfidan saqlab qoladi. Yaxshilik qiling. Ko'pchilikning ota-onasi boshqa shaharlarda yashaydi. Ba'zi qariyalar esa yolg'iz kun kechiradi. Hozir ularga yordam berishning ayni vaqti. Agar siz yosh va sog'lom bo'lsangiz, siz bilan qo'shni bo'lib yashaydigan qariyalarga yordam qo'lini cho'zishdan chekinmang. Masalan, ba'zi shaharlarda ko'ngillilar qariyalarga yordam qo'lini cho'zishdan to'xtashmayapti. Bunday harakatlar tahsinga loyiq. Spirtli ichimliklar ichmang. Ijtimoiy tarmoqlarda bir stakan aroq yoki boshqa kuchli ichimlik eng yaxshi profilaktika chorasi ekanligi haqida ko'plab hazillarni ko'rishingiz mumkin. Albatta, bunday ma'lumotlarni hazil sifatida qabul qilish ayni muddaodir.
Albatta bir stakan quruq qizil sharob bundan mustasno, ammo bu alkogolni profilaktika sifatida tavsiya etish mumkin degani emas. Xotirjamlikni saqlang. Pandemiya paytida ko'p odamlar asabiy bo'lib, tushkunlikka tushishadi. Kimdir esa uni yuqtirishdan qo'rqadi. Kimdir virusning iqtisodiyotga salbiy ta'sir ko'rsatishi haqida xavotiri tinchlik bermaydi. Ba'zilar esa odatdagi ish faoliyati bilan shug'ullana olmayotganidan aziyatlanadi. Lekin biz shuni yodda saqlashimiz kerakki, shu paytgacha bundan qiyin vaziyatlar o'tgan va buning o'tishi ham muqarrar. Agar siz bezovtalikni his qilayotgan bo'lsangiz va unga dosh bera olmayotgan bo'lsangiz, sevimli mashg'ulotingiz ham yordam bermayotgan bo'lsa, u holda siz psixologlarga murojaat qilishingiz mumkin. Qanday qilib deysizmi? Bu juda oson. Bugungi kunda ko'plab malakali mutaxassislar o'z seanslarini Skype orqali amalga oshirmoqda. Bu esa karantin vaqtida ayni muddao. Agarda bizning video 10 000 ta like yig'sa, biz keyingi lavhalarimizda yanada ko'p qiziqarli, foydali va muhimi kerakli maslahatlar berishga harakat qilamiz. Xonani shamollating. Bu qoida nafaqat pandemiya paytida tegishli, balki ko'plab xastaliklar uchun tabiiy davolanish uslublaridan hisoblanadi. Shuning uchun har qanday holatda ham buni unutmaslik kerak. Xonadagi toza va nam havo sizning sog'lig'ingiz garovidir. Havo almashtirilmagan xonada hatto immuniteti yaxshi odam ham kasallikning o'tkazish vaqtida qiynalishi va asoratlari sezilarli darajada bilinishi ehtimoli yuqori. Qo'lqop kiying. Oldingizda tutqichni kim ushlab turganini yoki liftga qo'ng'iroq tugmasini bosganingizni bilmasligingiz sababli, jamoat transportidan foydalanganingizda yoki supermarketga borganingizda bir marta qo'llaniladigan rezina steril bo'lmagan qo'lqop kiyishingiz tavsiya etiladi. Antiseptik qilamiz. Hozirgi kunda qo'limizni tez-tez yuvish imkoni yo'qligini hammamiz yaxshi bilamiz. Antiseptiklar bilan ancha qulay. Siz uni istalgan yerga olib borishingiz va istalgan vaqtda qo'llashingiz bir necha soniyalarda qo'lingizni tozalab olish imkoniyatini beradi. Lekin bugungi kunda antiseptiklarni topish anchagina mushkul vazifa bo'lib qoldi. Lekin buning yechimi oson. Biz sizga uy sharoitida qanday antiseptik tayyorlashni o'rgatamiz. Biz hozir sanab o'tadigan barcha mahsulotlarni dorixonalardan topishingiz mumkin. Buning uchun sizga 240 ml tabiiy spirt, 15 ml 3% vodorod berikasi, 5 ml glitserin va 60 ml toza suv kerak bo'ladi. Barcha ingrediyentlarni toza idishda aralashtirib, so'ngra qo'lingizga mahsulotni surish uchun qulay bo'lgan har qanday idishga quyib oling. Shuni ham esda tutingki, antiseptiklarni qo'llash sababli teri qurishi kuzatiladi. Shuning uchun tunda qo'l yumshatuvchi kremlardan surtib oling. Kanalizatsiya holatini kuzatish. Xitoy virusi kanalizatsiya tizimi orqali tarqalishi mumkinligi haqida ma'lumot mavjud. Ammo agar quvurlar yaroqli ahvolda bo'lsa, unda infeksiyaning tarqalishi mumkin emas. Nam tozalash. Muntazam uyni nam tozalash qo'lingizni yuvishdan kabi muhim hisoblanadi. Agar sizda bo'sh vaqti ko'p bo'lsa va siz foydali ish bilan shug'ullanmoqchi bo'lsangiz, uyingizni ichi va tashqari qismida tozalash ishlarini amalga oshirsangiz ayni muddaodir. Jismoniy mashqlar. Muntazam jismoniy mashqlar qilish salomatlik garovi ekanligiga hammamiz yaxshi bilamiz. Ammo hozirda barcha fitness markazlari yopildi va ba'zi mamlakatlarda odamlar o'rtasidagi aloqalarni cheklash uchun hatto ochiq havoda sport bilan shug'ullanishni taqiqlaganligi tufayli biz uni uy sharoitida amalga oshirsak bo'ladi. Axir karantin davomida vaqtimizni birdek divanda televizor tomosha qilib o'tkazsak, bu sog'lig'imizga yetarlicha zarar yetkazishi mumkin. Biroq biz hech bo'lmaganda har birimiz ertalabki mashqlarni bajarishimiz mumkin. Shu sababdan qo'lingizdan kelgancha harakat qiling.
kasallik testi keraksiz. Testlar siz uchun emas, balki shifokorlar tomonidan statistikani kuzatish va kasallar sonini haqiqiy baholash uchun kerakligini unutmang. Har qanday tashxis qo'yilgan taqdirda ham kasallik davolanish jarayoniga ta'sir qilmaydi. Zero koronavirusga qarshi dori hali hanuz topilmadi. Eng muhimi kasallik asoratlarining oldini olish va tezroq tuzalish. Alomatlarni yashirmang. Ushbu virusning asosiy xususiyatlaridan biri uning tez tarqalishidir. Agar shifokorlar kasallikni bitta odamda aniqlasa va uning barcha aloqalarini kuzatib, ularni cheklab qo'ysa, bu yuzlab odamlarning hayotini saqlab qolishi mumkin. Chunki ajratilgan insonlardan qancha insonga yuqishi va u yuqtirgan insonlar qancha insonga yuqtirishi ma'lum emas. Shu sababdan kasallikni yashirish xavfli va bu haqida darhol shifoxonangizga murojaat qiling. Zarurat bo'lsa, test asosida tekshirtiring. Kasal bo'lmasangiz, uyda o'tiring. Agarda siz hali ham o'zingizni virusdan qolmagan bo'lsangiz va uning alomatlarini his qilsangiz, u holda nima qilish kerak? Shuni hamisha yodda tutingki, bu holatda kasalxonaga borish bilan siz kasalxonadagilarni hamda ushbu vaqt davomida siz bilan aloqa qilishga majbur bo'lgan insonlarni xavf ostiga qo'ygan bo'lasiz. Agar sizda timov holati bo'lsa, aksincha kasalxonada virusni yuqtirib olishingiz mumkin. O'z-o'zingizni davolashga urinmang. Ammo uyda o'tirish va bu davolanmaslik emas. Eng battari o'z-o'zini davolash. Bunday holatda darhol shifoxonalarga, shifokorlarga murojaat qiling va uning tavsiyalariga rioya qiling. Agar sizning ahvolingiz keskin yomonlashsa, harorat ko'tarilib, nafas olish qiynalsa, shoshilinch tez yordam chaqirsangiz, maxsus tayyorlangan yordam keladi. Anjomlaringizni oldindan tayyorlang. Agar siz yoki sizga yaqin bo'lgan bir kishi kasalligining alomatlarini his qilsangiz, shoshilinch kasalxonaga yotqizish paytida olib keladigan narsalarni tayyorlasangiz, sizga ziyon qilmaydi. Siz uni to'plashga har doim vaqt topasiz, ammo sog'lig'ingiz keskin yomonlashgan paytida bu ayni muddao. Xavf darajasini tahlil qiling. So'nggi vaqtlarda odamlar nazdida virusni yuqtirib olish odamzod uchun ulkan fojia kabi qarshilanmoqda. Ammo bundan ham xavfliroq boshqa kasalliklar haqida ham unutmang. Hozirgi kunda dunyo bo'ylab koronavirusga qarshi qattiq nazorat choralari olib borilmoqda. Shuning uchun siz biron bir jiddiy kasallikka chalingan bo'lsangiz va virusni yuqtirmaslik uchun ahvolingizni yomonlashishiga yo'l qo'ymasligingiz kerak. Masalan, qon tomiri tizimining kasalliklari bilan chalingan odamlarga nafas olish uchun kislorod yetishmasligi hisobga olingan holda niqob taqmasligini, shu kabi noqulayliklarga e'tibor berilishi talab qilinadi. Ma'lumotni tahlil qilish. Biz pandemiya vaqtida sodir bo'layotgan voqealardan xabardor bo'lishimiz va o'zimizni qanday tutishimiz kerakligini ongli ravishda anglashimiz zarur. Ammo kun davomida salbiy ma'lumotlarni o'qish, statistikani o'rganish va tarmoqlarda yolg'on xabar tarqalayotgan odamlarni tinglash degani emas. Siz avvalo o'zingizni shaxsiy javobgarligingiz hajmini aniq bilishingiz kerak. Vaziyatga ta'sir o'tkaza olmayotganligingiz haqida esa umuman xavotirlanmasligingiz kerak. Birlashishimiz kerak. Bugungi kunda jamiyatimizda politsiya va shifokorlar tez-tez tanqid qilinishi hammaga ma'lum. Ammo bugungi kunda aynan shu odamlar zimmasiga katta mas'uliyat yuklatilgan. Albatta, bu vaziyatda eng katta zarba shifokorlarga qaratilgan. Dunyoning hech bir mamlakatida ushbu virusni 100% qarshi olishga tayyor emas edi. Shuning uchun endi kimnidir ayblash va imkonsiz narsani talab qilishning vaqti emas deb hisoblayman. Bugungi kunda har kim o'z qo'lidan keladigan ishni qilishi kerak. Shu sababdan kelinglar, bir-birimizga hurmat ko'rsataylik va boshqalarning ishiga xalaqit bermaylik. Qonunga bo'ysuning.
Bugun internetda virusning xavfli emasligi va undan qo'rqish kerak emasligi haqida ko'plab ma'lumotlar tarqalmoqda. Bularning orasida nima maqsad yotganligi noma'lum. Ba'zi esa nufuzli shifokorlarning so'zlari jiddiy buzilib tarqatilmoqda. Albatta, erkin mamlakatlarda ham kim o'z fikriga ega, lekin shuni ham unutmaylikki, u sizning shaxsiy fikringiz. Shuning uchun boshqalarni hurmat qiling va hukumat tomonidan belgilangan qoidalarni buzmang. Agar sizning shahringiz karantinga qo'yilgan bo'lsa, unda ko'chalarga ortiqcha ehtiyoj sezmasangiz chiqmang. Banan iste'mol qiling. Banan hech nimadan saqlamaydi va hech nimaga yordam bermaydi ham. Sizga yoqmasa, u holda iste'mol qilmang. Yanvar oyida ijtimoiy tarmoqlarda banan haqida tarqalgan xabarlar asossiz sanaladi. Bu xabarlarda ushbu mevalarni kasal bo'lmaslik uchun iste'mol qilmaslik haqida aytilgan. Vertolyotdan qo'rqmang. Yana bir fake xabarlardan biri vertolyotda tunda shaharlarga purkagich bilan zararsizlantiruvchi vosita sepilishi edi. Bunday xabarlar faqat tabassumga sabab bo'ladi. Ba'zi insonlar esa buni jiddiy qabul qilishdi ham. Dezinfeksiyalash vositasini vertolyotdan purkashga qaror qilishni tasavvur qilish qiyin, ammo bu hali ham sodir bo'lsa, u davlat kanallari orqali e'lon qilinadi. Yosh bolalarni uyda olib o'tiring. Albatta, bolalarni uyda ushlab turish mushkul masala, lekin yana qachon bolalaringiz yonida shunchalik ko'p vaqt sarflashingiz mumkin. Siz tasavvurga boy bo'lsangiz, uy sharoitida minglab o'yinlar o'ylab topsa bo'ladi. Bu onlar esa siz hayotingizdagi unutilmas onlarga aylanib qoladi. Keyin farzandingiz bu onlarni bir umr esida saqlab yuradi. Zarur narsalarni xarid qiling. Hammaga ma'lum, odamlar karantin haqida eshitishi bilan supermarketdagi narsalarni tozalashga kirishib ketishadi. Noma'lum sabablarga ko'ra ba'zi mahsulotlarni topib bo'lmaydi. Bo'lsa ham qimmat narxda sotilmoqda. Buning sababini hech kim bilmaydi. Shuning uchun oldindan narsalarni sotib olmang, ammo har kuni supermarketga yugurish yaxshi fikr emas. Bir haftaga yetadigan bozorli ideal variant hisoblanadi. Onlayn suhbat. Garchi ko'pchilik oldin onlayn chatga afzal ko'rmagan bo'lsa, hozirgi vaziyatda esa u juda ham kerakli ma'lumot usuli hisoblanadi. Ularga misol qilib biz Zoom programmasini tavsiya etamiz. O'zingizga qahva tayyorlang. Qadrdon va do'stlaringiz bilan qahvaxonadagidek tasavvur qilib, soatlarcha ular bilan suhbat quring. Qishloqqa boring. Ko'p odamlar uchun karantin vaqtida ma'qul variant qishloqqa ko'chib o'tishdir. U yerda siz ko'p odamlar bilan aloqa qila olmaysiz. Toza havodan nafas olish imkoniyatiga ega bo'lasiz, ammo bu imkoniyat faqat og'ir va yuqumli kasalliklarga chalinmagan odamlar uchun yaxshi tavsiya. Chunki shaharda shoshilinch tibbiy yordam xizmatidan foydalanish anchagina tezkor, qishloq joylarda esa buning aksi. Manmanlik qilmang. Statistikaga ko'ra 35 yoshgacha bo'lgan insonlarda kasallik yengil tarzda o'tadi, lekin bu degani siz umuman virusga chalinmaysiz va butunlay xavfsiz holatdasiz degani emas. Bunday vaziyatlarda o'zbilarmonlik qilmasdan ehtiyotkorlik qoidalariga amal qilgan holda o'zingizni avaylashingiz kerak. Qo'shnilar bilan masofa saqlang. Ba'zi insonlar o'zini izolyatsiya qilish sharoitiga umuman ega emaslar. Masalan, bitta qavatda umuman oshxona va hammom bor xonadonda albatta bunday vaziyatdan shaxsiy xavfsizlik qoidalariga rioya qilish ancha qiyin. Ammo biror yo'lini topishga harakat qiling. Iloji boricha ozroq aloqa qilish uchun turli vaqtlarda oshxonada ovqat pishiradigan navbat jadvalini tuzing va siz o'z tayyorlangan taomingizni xonangizda yeyishingiz mumkin. Karantin ko'plab insonlarning rejasini barbod qildi.
Ammo bir tarafdan yaqinlaringiz bilan vaqt o'tkazishni ayni paytda, chunki boshqa vaqtlarda kundalik yumushlari bilan band bo'lib, vaqt ajratish juda qiyin. Shuning uchun vaziyatdan unumli foydalaning va yaqinlaringizga g'amxo'rlik qilishda davom eting. O'ylaymanki, ushbu sonda o'zingiz uchun kerakli va foydali bo'lgan ma'lumotlarni oldingiz. Aziz do'stlar, har biringizning bizga bo'lgan e'tiboringiz juda ham muhim. Shuning uchun albatta like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. O'zingizga doim g'amxo'rlik qiling va albatta sog' salomat bo'ling. Ko'rishguncha.